Ravşan Amanov. Aa, mana şu yigit. Jabir tanisayam kerak bu yigitni. Ha, tanış Shahra. Gulistondan bo'lgan Ravshan Amanov savoli. Endi ekranga diqqat qarating. Ya'ni Ravshanning savoli o'ynalyapti. Ekranga qarating, Lionel Messining surati. Bu suratga 2016-yilda tushgan. Diqqat savol. Nega 2016-yildan boshlab biz uni soqolda ko'ryapmiz? Vaqt ketdi. 2016-yil nima voqea bo'lgan? Jahon chempionati bo'lgan. Soqolda ko'ryapmiz. Nimaga? Emas, jahon bo'lmagan, jahon bo'lmagan. Yo'q, jahon chempionati. Nimaga soqol qo'yib Messi? Soqol ustara reklamamidi. Kim bilan reklama qilgan? Kim bilan kontrakt bo'lgan bo'lsa? Kontrakt yo'q bo'lgan. Jilet bilan. Xo'p, yana. Jilet bilan kontrakt tugagan. Yana. Tugagan. Kim bilan shartnoma tugagan? Zo'r, yoki qanaqadir anaqa imkoniyatlar soqol. Yo'q, boshlangan olish kerak edi, doim. Olish kerak edi. Doim tugagan-da. Zo'r. Yana o'ylanglar, yana nima? Qilibmi? Misol uchun o'sha soqol olmagan paytda nimadir bo'lgan, farzandli bo'lgan, farzandidan ayrilgan, yo'q, unaqa bo'lmagan. 16-yilda nimadir yetmagan, unaqa sportchi. 2016 bu terma jamoani formasi. Terma jamoa finalgacha chiqqan. Nimadir yetmagan uchun olinmagan degan narsa bo'lsa-chi? Jamoa sardori bo'lmasa kerak. Qaysi bo'lsa kerak. Yo, o'sha tugagan. Ha, shartnomasi tugagan. Mantiqan shu aniq bo'lmaydi. Boshqa mana masalan. Tugagan. Xudo berdiyev bugun. Marhamat. Javob eshitamiz. Ha, bizningcha o'sha yili Lionel Messini, demak, o'sha ustaralar ishlab chiqaruvchi kompaniya bilan reklama shartnomasi tugagan. Ungacha u doim soqolini chiroyli qilib olib yurishga majbur bo'lgan reklama shartnomasi bo'yicha. Shundan keyin bemalol soqol qo'yishga haqqi bo'lgan va o'ziga yoqadi, qo'yib yuribdi. Qabul qilamiz. Bana cevapka otamız. Bu karib 15 yılca saç sakalını ertilgen tüm deyikli oğlu yürgen. Çünkü şartnama da şuna kadar korsatılgen. 2016 yılda jilet kampanyası bilen sakal boylu oğlu digen, ustara digen, aliga oğlu digen masnavalar reklaması bilen şugullengen. Xolos tushundinglar. 5-5. Artilgan tuxumday bo'lib yurgan 15 yilcha jilet kampaniyasi reklamasi 2016-yilda tugagach, demak, shartnomaga ko'ra hech qachon soqol o'stirmasligi kerak. Javob, bu yigitni tanishtirib qo'yi. Ravshan Amonov sizlarga finalda savol yutib, sizlarning eng yaxshi savol egasi bo'lgan. Ha, shu yigitcha edi. Endi vaziyat 5-5 bo'ldi. Mani ham Vabank o'ynash bo'yicha shartnomam tugagan, shuning uchun o'zim qolmayapman bu safar. Xushnud Xudoyberdiyev bilan. Xudoga shukr, Xudoga shukr. Marhamat.